Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar axborot dasturi studiyada Munira Qurolbayeva. Aholi muammolarini o'rganish va joyida hal etish maqsadida To'rtko'l hamda Beruniy tumani fuqarolari ishtirokida sayyor qabul bo'lib o'tdi. Xalqning dardu tashvishini tinglash, xalq dardi bilan yashash odamilik belgisidir deya bejizga aytilmagan. Joylarda o'tkazilib kelinayotgan sayyor tartibdagi qabullarda esa murojaatlarni tinglashga, ularga qisqa fursatlarda yechim topishga erishilmoqda. Inson manfaatlari yo'lida butun respublikada tashkil qilinib kelinayotgan ommaviy sayyor qabul To'rtko'l tumanida ham bo'lib o'tdi. Sho'roxona vulfqoralar yig'inida ochiq havoda o'tkazilgan sayyor qabulga To'rtko'l va Beruniy tumanlari aholisi o'zlarini qiynab kelayotgan yechimini kutayotgan hujjatlari bilan kelishdi. Sayyor qabulda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Davlat maslahatchisining o'rinbosari Alisher Usmonov boshchiligidagi ishchi guruh a'zolari, jumladan vazirlik, idora va tashkilotlarning mas'ullari fuqarolarning murojaatlarini qabul qildilar. Hozir qilolmaymizmi? Pulimiz yo'qmi? Imkoniyatimiz yo'qmi? U masalan dasturga kiritib, tegishli aytaylik, o'sha dasturlar orqali bajaramizmi? Aniq shu fuqaroyimiz bilish kerak. Yo'q, akajon. Yo'lingiz 2021 yil falon vaqtda bo'ladi. Aytaylik, gazingiz falon vaqtda bo'ladi deb turib, aniq tiniq aytishimiz kerak. Quruq hali va'da berib bo'ldi, ertaga to'g'rilaymiz deb yana ketaversak, xalqimizda ishonch bo'lmay qoladi. Sho'roxonlik 58 yoshni qarshilagan Obod ota Nurmoxonov 10 yil oldin qandli diabet kasalligiga chalingan. Oilaviy sharoit esa davo muolajalarini vaqtida olishga imkon bermayapti. Hamyurtimiz ayni shu mazmundagi muammosi bilan mutasaddilarga murojaat qildi. Ular mening nimalar shikoyatlarimni eshitib, amaliy yordam ko'rsatdilar. Mana shuncha uzoqdan shu Toshkentdan kelgan doktorlarga rahmat, shu prezidentimizga rahmat shunday nimalarni yaratib qo'ydi bizlarga uchun. Mana bugun mana 10 yildan beri saxir diabet bilan kasallanganman. Hayotda nimalarni tinglab, besplatni davolashga, pitobga beradigan bo'ldilar, dorilarimga yordam beradigan bo'ldilar. Qabul jarayonida aynan tibbiyot sohasi bilan bog'liq 15 ta murojaat to'rtko'lliklar tomonidan yo'llangan. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirining o'rinbosari Ilmira Bositxonova hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari Qallibek Qudaybergenovlar ularni qabul qilgan. 8 ta muammo joyida hal etilgan bo'lsa, 5 ta murojaat hal etilishi yuzasidan muddat belgilangan. 2 nafar o'g'li oliy ta'lim muassasasida shartnoma asosida ta'lim olib kelayotgan Ikrom Matyoqubov ham farzandlariga ish topish ilinjida sayyor qabulga keldi. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligida yozib ilib qo'yilgan banner yoniga borib, mutasaddilar bilan uchrashdi. Murojaat ijobiy yechim topdi. Oilamizda bir katta 12 jamimiz. Shundan 2 o'g'lim oliy ta'limda o'qiydi. Shularning sirtqi bo'lim bo'yicha shularning kontrakt pulini to'lash uchun ozmas muammo bo'lib turibdi. Xudoga shukr, yana ish topib so'radim, ish topib berdilar. Sizlarga katta rahmat. Ertam ishga tushadigan bo'ldi. Ushbu vazirlikka to'rtkunlik fuqarolardan 14 ta murojaat kelib tushgan. Yurtdoshlarimizning 7 nafari ishga joylashish uchun yo'llanma olgan bo'lsa, 7 nafariga bu borada maslahatlar berilgan. Qabul davomida murojaatlarni tinglash barobarida kichik tadbirlar ham tashkil qilindi. Ichki ishlar vazirligi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari Shuhrat Xo'jayev, Qoraqalpog'iston Respublikasi ichki ishlar vaziri o'rinbosari Islom Ahmedov, To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i Ziyovuddin Zoitovlar 5 nafar yoshlarga fuqarolik pasportini tantanali ravishda topshirdilar. Bugungi qabul davomida bizlarni pasportlarimiz tantanali ravishda topshirildi. Bundan juda ham xursandman. Ommaviy sayyor qabulning uzviy davomi sifatida hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati hudud gaz ta'minoti filiali rahbari xodimlari aholi xonadonlarida bo'lib, ularning soha bilan bog'liq muammolarini o'rganishlarini keltirish mumkin. Soha xodimlari Sho'roxona vulfqoralar yig'ini Tutsor mahallasi iste'molchilariga maxsus Isuzu avtomashinasida 2160 kg suyultirilgan gaz 180 dona gaz balonlarda yetkazib berildi. Tabiiyki, aholi bu amaliy ko'makdan mamnun bo'ldilar. Qishning sovuq kunlaridan burun suyultirilgan gaz balonlarini yetkazib berib, amaliy yordam ko'rsatdilar. Bundan juda minnatdormiz.
aholining bevosita yashash manziliga borib, murojaatlarini tinglab, muammolariga qonun doirasida ijobiy yechim topish ishchi guruh a'zolarining oldida turgan ulkan maqsad edi. Bu esa fuqarolarning davlat idoralariga va albatta kelajakka bo'lgan ishonchini mustahkamladi. Joriy yil 20-sentyabr kuni bo'sh qolgan o'ringa xalq deputatlari To'rtko'l tumani kengashi deputatligiga saylov o'tkazildi. Bo'shab qolgan o'ringa 30-paxtabol saylov okrugidan xalq deputatlari To'rtko'l tuman kengashi deputatligiga saylov jarayonlari Paxtabot ovul fuqarolar yig'inidagi 484-chi saylov uchastkasida, Qumbosqon ovul fuqarolar yig'inidagi 486-chi saylov uchastkasida hamda Ko'kcho ovul fuqarolar yig'inidagi 482-chi saylov uchastkasida o'tkazildi. 1145 nafar saylovchiga ega Paxtabot ovulidagi saylov mazkur hududdagi 48-chi sonli maktabda tashkil qilindi. Fuqarolar karantin talablari asosida tana harorati o'lchanib bino ichkarisiga kiritildi. Qumbosqon ovul fuqarolar yig'inidagi yangi ovul mahallasida 50-chi sonli maktabda o'tkazilgan siyosiy jarayonda ham ushbu qoidalar keng joriy qilindi. 1475 nafar aholi istiqomat qiladigan bu ovulda 635 nafar fuqarolar saylash huquqiga ega. Bu esa aholining 43%ini tashkil qiladi. 64 yoshli Qurolboy ota Qidirboyev ham mazkur saylovda bevosita ishtirok etdi. Мен мазасы сайлауларда катнашып, мунасып, өзүмө мунасып көргөн намзатыма аваз бердим. Эртең şu намзатыбызга үмүт кылабыз. Элибизде бир яшнасы, гүлдөсү, фараваллашса, бир жакшы-жакшы иштерди ташкил кылышына элибиз намыда эмнебиз ишенабыз. Şu ишенип, ишенгандан ишенип şu кишиге намзатына аваз бердим. Үмүтүбүз кетти. Endigina 18 bahorni qarshilagan Roza Mavlonova ham o'z ovozini muhim deb bildi va siyosiy jarayonda qatnashdi. Бүгінгі сайлауда бірінші бар іштірак етшім. Бүгінгі сайлауда мен өзім мұнасып деп топкен намзатке авоз бердім. Бүгінгі сайлауда қатнашымыз біз яшларының енеді сиоси білімлерімізні ашырышке түрткі болды. Saylov uchastkasiga sog'ligi sabab kela olmagan, nogironligi bo'lgan va nafaqadagi fuqarolar ham ushbu jarayondan bebahra qolmadi. 486-chi saylov uchastkasining komissiya a'zolari Yangi ovul mahallasida istiqomat qiluvchi Zulayho Tuyeshova, Shoira Qo'chqorova, Malika Yusupovalar xonadoniga ko'chma saylov qutisi bilan tashrif buyurdilar. Hamyurtlarimiz yaqinlari ko'magida munosib nomzodga ovoz berdilar. Ko'kcho ovul fuqarolar yig'inidagi 46-chi sonli umumta'lim maktabidagi saylov ham uyushqoqlik bilan tashkil qilindi. 482-chi saylov uchastkasining komissiya a'zolari va fuqarolar pandemiya holatidan kelib chiqqan holda karantin qoidalari asosida ish yuritdilar. Bugungi saylov jarayonida karantin qoidalariga rioya qilgan holda fuqarolarimizga byulleten qog'ozlarini tarqatmoqdamiz. Bizning 894-chi saylov uchastkadagi fuqarolar karantin qoidalariga rioya qilgan holda o'zlari maqbul ko'rgan nomzodlarga ovoz berishmoqda. Bizning komissiya a'zolari maxsus niqoblar va antiseptik vositalar bilan to'liq ta'minlangan. Jamiyat hayotidagi muhim o'rin tutgan saylov ana shunday jarayonlar bilan kechdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi saylovi to'g'risidagi nizomning 74-chi moddasiga muvofiq To'rtko'l tumani bo'yicha 30-chi sonli Paxtabot saylov okrugida bo'shagan o'ringa xalq deputatlari To'rtko'l tuman kengashiga saylov soat 20:00 da yakunlandi. Paxtabot saylov okrugidagi jami 2638 nafar saylovchining 66%, ya'ni 1763 nafari ishtirok etib o'z ovozini berdi. Virusli zanjirni to'xtatish uchun ham barcha birdek karantin cheklovlariga to'liq rioya qilishi shart. Ming afsuski, oramizda gigiyena qoidalariga rioya qilmasdan o'zining va yaqinlarining sog'lig'ini xavf ostiga qo'yayotganlar ham yo'q emas. To'rtko'l tumanida o'tkazilayotgan reyd jarayonida to'ylarda 30 nafardan ortiq odamlar ishtirok qilayotganligi aniqlandi. Nuroniylar qo'lini duoga ochganda avvalo yurtimiz tinchligi, tan, sihat, sog'lik va albatta topgan tutganing to'yga buyursin deya fotiha qiladi. Lekin tojdor virus to'y marosimlarini o'tkazishga ham salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. To'y marosimlarida, oilaviy tadbirlarda ijtimoiy masofa saqlamaslik, sanitariya talablarini to'liq bajarmaslik bunga katta sabab bo'lmoqda. Ayonki Respublika maxsus komissiyasi qarori bilan 30 kishilik oilaviy tadbirlarga ruxsat berilgan, belgilangan bo'lsa-da qarorda ko'rsatilganidek emas, balki karantin qoidalariga zid ravishda to'y berayotgan yurtdoshlarimiz hamon uchramoqda. Kasallikning kunlik o'sish ko'rsatkichi rekord natijani qayd etsa ham, To'rtko'l tumaniga koronavirus infeksiyasi kirib kelishi va tarqalishining oldini olish bo'yicha maxsus shtab a'zolari reyd tadbirini o'tkazdilar. Maqsad to'ylarni o'tkazishda nechog'lik karantin talablariga amal qilinayotganini nazorat qilish bo'ldi. Qarorda belgilangan
30 kişiden ibaret. Yakın kardeşler de bu. Ulan tümenden buluş gerek, başka tümenden geliş gerek. Oyla kurish arafasidagi yoshlar farzandini kamolni ko'raman deb yelib yugurayotgan ota-onalar, baxtli onlarga guvoh bo'lish istagida tashrif buyurgan mehmonlar. Xo'sh, ular safida koronavirus infeksiyasiga chalinganlar yo'q deya kim kafolat beradi? Aslini olib qaraganda bugun ko'chaga otlangan, jamoat joyiga borayotgan har bir inson shu savolni o'z-o'ziga berishi shart. Reyd mobaynida to'y egalariga tushuntirish ishlari olib borildi, tegishli tartibda chora qo'llanildi. To'y mavzusida so'z borar ekan, kortejlarni ham aytib o'tish joiz. Sayilda yoshlarning kurakda turmaydigan xatti-harakatlari, avtomashina salonidan tanasining bel qismigacha oynadan tashqariga chiqarishlari hamisha tanqid ostiga olinib kelingan. To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limi va yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasi tomonidan ayni shu masala yuzasidan muhokama o'tkazildi. Unda xalqimizning yaxshi kunlarida xizmatda bo'lib kelayotgan haydovchilar ishtirok etdi. Muhokama davomida soha egalari tomonidan haydovchilarga yo'l harakati xavfsizligi qoidalari tushuntirildi. Tezlikni oshirmaslik, belgilangan tartibda harakatlanish kerakligi ta'kidlandi. Yana shunday biz to'ylarda hozir 2 Captiva mashina bilan mashinani ko'paytirmasdan, yo'l harakati qoidalarini buzmasdan to'ylarni bir tinch o'tkazishni yo'l yo'riqlarini ko'rsatmoqdalar bizlar. Bizlar shu iloji boricha xavfsiz to'ylarni shu o'tkaz tinch bir shu oilalari kelin kuyovlarni olmoqsa olib borish yo'nalishi bo'yicha katta ishlarni olib bormoqdamiz. Tasvirlarda kuzatayotganingiz To'rtko'l tumanidagi COVID-19 tibbiy taqsimot markazi. Bu yerda davolanayotganlar ham biror holat sabab infeksiyani yuqtirib olgan. Guvohi bo'ldikki, bemorlarning aksar qismi katta yoshdagilardir. Davlatimiz rahbari ta'bir bilan aytganda, infeksiyani yuqtirmaslik avvalo o'zimizga, o'z sog'ligimizga bo'lgan e'tiborimizga, oilamizdagi muhitga bog'liq. Agar hamma, butun jamiyatimiz tozalik, tibbiy himoya va ijtimoiy masofa qoidalariga amal qilsa, kasallik ko'paymaydi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik va omonlikda uchrashguncha.